Bak yüzecek taşıksın, bu canım. Mana shu tahlikali vaziyat qachon tugaydi? Koronavirus qachon bizdan chekinadi? Buni shu kungacha nechta olimlar bashorat qilishga harakat qildi, prognoz qilishga harakat qildi. Birontasini bashorat to'g'ri chiqqan yo'q. Shuning uchun men ham bu ishni qilmayman. Aytish juda ham qiyin. Bu hammasi siz bilan bizga xalqqa bog'liq. Aniq qoidalar bor. Ularga rioya etilsa, itoat qilinsa, biz buni g'olib chiqa olamiz. Shundagina biz 1-2-3 oyda qutulib ketishimiz mumkin deb aytishimiz mumkin. Aks hollarda bu uzoq yillar davomida shu bizni ichimizda yurishi mumkin. Oxirgi bir haftada koronavirusga chalinish holati juda ham ko'p bo'ldi va buni O'zbekiston koronavirus bo'yicha pik holatga chiqdi deb ayta olamizmi? Yo'q, hali pik holatga chiqqanimiz yo'q. Biz o'sishda davom etyapmiz. Bir odam koronavirusga test topshirdi, lekin javobi bir hafta 10 kunda chiqyapti. 10 kun davomida o'sha kasal bo'lgan issig'i chiqqan odam tuzalib bo'layapti, lekin birinchi o'sha 10 kun oldingi topshirgan testida koronavirus chiqyapti. Endi mana bugungi kunda bizda mavjud PCR laboratoriyalarimizda to'la yordam berish imkoniyatiga egamiz. Va bir kunda respublika bo'yicha o'rtacha 18 ming bilan 22 mingni o'rtasida test sinovlari o'tkazilyapti. Ya'ni o'rtacha 20 mingta. Va shu nuqtai nazardan hozir yana prezidentimiz topshirig'i bilan qo'shimcha 60 ta PCR apparatlari olib kelingan. Ularni hozir mana viloyatlarga tarqatyapmiz. Test sinamalari, diagnostikumlari yetarli miqdorda bizda bor va o'ylaymanki kasallik yana o'sishi, ko'payishi munosabati bilan bo'layotgan ayrim kech qolishlarga shu orqali chek qo'yiladi. Bilamiz, xlorxilni yurakka zarari borligini, lekin aynan mana shu dori qo'llanilyapti. Bunga qanday izoh berasiz? Dori? Siz farmatsevtmisiz? Yo'q. Siz qayerdan bilasiz? Doktor shifokorlar aytgan. Ha, to'g'ri. Har bitta dorini o'ziga yarasha qarama qarshi holatlari bo'ladi, qo'llanilib bo'lmaydigan holatlari bo'ladi va asoratlari va noxush holatlari bo'ladi har bitta dorida. Hali shunaqangi dori yo'qki, u ideal bo'lsa-da, hech qanday asoratsiz qo'llash mumkin bo'lsa. Shuning uchun shu dorilarni qatorida xlorokinni ham, gidroksixlorokinni ham, klavinirni ham shunday nojo'ya ta'sirlari albatta bor. Rahmat, sog' bo'ling.